Xotira uyg'onsa, go'zaldir. Eshitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalomu alaykum. Umr yo'llarida turfa insonlar bilan uchrashuvlar necha taqdirlarga mazmun va ma'no bag'ishlaydi. Biz tanigan, bilgan kishilar orasida shundaylari borki, ular bilan yaqindan ko'rishmagan, suhbatlashib dillashmagan bo'lsak-da, ular haqida yorug'lik ila so'zlaymiz. Iliq so'zlar bilan yodga olamiz. Sen neyle mi? Toktay. Kutumda bas bolet. Sizni korsam, yuragim kundan çıkıp gittiğin de okşaydı. Toktay. Kıynamaydı o zaman. İki beg'ubor qalb muhabbati aks etgan durdona asardan eshitganimiz bu lavha. Unda o'z Tohiriyu Zuhrasi bilan haykal qo'ygan betakror ijodkorlarni ko'z o'ngimizda jonlantiradi. Mazkur filmda namoyon voqeliklar, o'z davrining yetuk aktyorlari maromiga yetkazib ijro qilgan qahramonlar, asarga o'zgacha shukuh bag'ishlagan milliy qo'shiqlar aro husnu mahorati ila minglab tomoshabinlar mehriga sazovor bo'lgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibasi Yulduz Rizayevani bugun yodga olamiz. Yulduz Rizayeva. Bu nom bizning eng sara milliy kino durdonalarimizning tarixi bilan bog'liq. O'zbek kinosi uchun o'z iste'dodi va betakror qiyofasi bilan hissa qo'shgan bu ayol asli Farg'ona qizidir. 1926-yilning 29-dekabr kuni So'lim vodiyining ziyoli oilalaridan birida dunyoga kelgan qizaloqqa ota-onasi Yulduz deya ism qo'yganda uni kelajakda ilk roli bilanoq o'zbek kino san'atining yulduzlaridan biriga aylanishi haqida o'ylab ham ko'rmagan bo'lsa kerak. Otasidan bir vaqt yetim qolgan Yulduzxon bolalik chog'idan hayot sinovlari, mashaqqati neligini ko'rib, bilib ulg'aydi. O'rta maktabni tamomlagach, Toshkent studiyasi qoshidagi kinoaktyorlar maktabida tahsil oldi. 1946-yil o'qishni tamomlab, O'zbek film studiyasida o'z faoliyatini boshladi. Shorinda Yulduz Rizayevaning qizi Shahnoza Isroilova hikoyasiga quloq tutsak. Meni onam Rizayeva Yulduz Akramovna, adalari Farg'onaning birinchi hokimi bo'lganlar. San'atga, keyin san'atkorlarga juda ham bularni hurmati baland bo'lgan. Onam yosh yetim qolib 10 yoshidan shu bilan ota mehridan mahrum bo'lib tirichilik bo'yniga tushgan. Endi sal vaqt o'tgandan keyin o'qishlarni bitirgandan keyin vokzalda kassada ishlardilar bilet sotib. O'shatda Nabiganiyev topib 16 yosh edilar o'sha paytda. Tohir Zuhra rolini o'ynashga taklif qilgan. Shunaqangi ustalik bilan Nabiganiyev olgan edilarki, lekin bu film klassikani ichiga kirib qolib, dunyoni oltin fondiga kiritilganidan keyin yulduz bo'lib dunyo tanidi onamni. Adam Institut международной торговлиga o'qishga kirganlar. O'sha paytda o'qib yurgan paytlarda Tohir Zuhra ekranga chiqqan. Adam Moskvada yashab turganda ekranda ko'rib, shu qizga uylanaman deb niyat qilib Toshkentga kelib, o'zbek film manaqada bo'lgan-ku, Shahantovurda. Shahantovurda aylanib yurib ko'rib qolamikman degan joyda urushda birga xizmat qilgan o'rtoqlarini ko'rib qolganlar. Nima qilyapsan desa, men qiz qidirvonman desa, ertaga topasan, bugun yur bizanikiga mehmonga degan.
uyga kelirsa, uylar orada deydi. Mende Şahantaur bilen orada. Orada da vat hazır ki mana uy, oşa ayam yaşayan uylarıydı. Oşa işini takılatırsa, işini ayam açken. Şu takdir uzu yetelap opkegen. Adama ağaynlarını oşa uruşta birge hizmet kigen Abdülacan akana sinisi mana onam bop kogen. Mana tağam bularni tanıştırışke sebepçi bo'lganlar. Shundan keyin to'y bo'lib ketgan bo'ladi. Mani dodam savdo sohasini vaziri bo'lganlar-ku. Erga tegayotganda adamni mana shu международный торговляда o'qiyapman deganlaridan keyin o'sha yerda bitirdim deganlaridan keyin ayam aytganlar-ki, bitta shartim bor deyaman. Savdo sohasidan ishlamaysiz, chiqib ketasiz. Savdoda adamni yo'qotdim men. Xolamayman savdogar xotini bo'lishi degan. Bo'pti deb adam keyin transportni institutga kirib, lekin diplomlari bor edi-yu, 2 yilda transportnini bitirib, quruvchi bo'lib ketganlar shu sabab. I butun mana O'zbekistonni hamma loyihalari, katta-katta obyektlarini loyihasini adam o'sha boshqargan institut qilgan. Onamga bo'lgan adamı muhabbatları başıdan, şu uzları tanlab xohlagan kasblaridan keçip, butunlay başka kasbı egallab 50-60 yıl devletke hizmet kılıçlarına sababçı bo'lgan. Lekin adamıyam nomini kuruluş sohadıyla hamması jüdde katta hurmat bilan eski orışken. Bularni bir передачада адамыям интервью алганыдыларда сиз кайсы фазилатлар үчүн яхшы көрөрдиз деп савал берген экенлерде ошондо адам яхшы көрөрдим мен яхшы көрөмөн деген экенлер мен азыр да яхшы көрөмөн бу аялдар менин жылдызым бу Жапар кызым билмадым орталарым эмне дешер экен лекин менин фикримге кошулушат деп ойлойман менин звеном жаңы жер алады Umumiy majlisdan sorardim ki, menga dadamı brigadalardan chiqishga ijozat berilsa. Ha? Nima deding? Biz yangichasiga ishlaymiz. Yangi yerni mashinalashtirib, mol hosil olishga va'da beramiz. Shu gaplarni meni qizim gapiryaptimi? Ha, xuddi o'zi. Otasiga bolasi-da. Mazkur lavha Yulduz Rizayeva bosh qahramon Dilbar rolini mahorat ila ijro etgan Farg'ona qizi filmidan. 1948 yili suratga olingan bu filmda Yulduz Rizayeva mehnatkash, orzu maqsadlari mo'l, soddadil, asl o'zbek qizi obrazini ishonarli yaratgan. Lekin uning taqdiri butunlay aktyorlik faoliyati bilan bog'lanib qolmadi. Tahsilni davom ettirib, 1953 yili avvalgi Toshkent teatr va rassomlik institutining teatrshunoslik fakultetini bitirgach, O'zbek film kinostudiyasida ssenariy bo'limida muharrir, 1960 yildan dublyaj guruhi muharriri sifatida faoliyat yuritdi. Ammo ijodining ilk davrida yaratgan obrazlari bugunga qadar uni aktyor sifatida nechog'li yuksak mahorat egasi ekanidan dalolat berib keladi. Bu borada filologiya fanlari nomzodi, professor, kinoshunos Hamidulla Akbarov xotiralariga navbat bersak. Yulduz Rizayeva yaxshi inson, nihoyatda iste'dodli aktrisa, ahil oilani bekasi bo'lgan, 3 farzandni katta qilganlar. Lekin ko'p tomoshabinlar uchun, shaxsan men uchun ham bu o'zbek Madonnasi. Ham chiroyi, ham aqli, ham iste'dodi, ham shunchaki odamlar bilan bo'lgan munosabatda u o'zlarini eng yaxshi fazilatlarini namoyon etganlar. Ular havaskor bo'lganlar, havaskor tipaj, ya'ni tashqi qiyofalari yo'q bo'lgan. G'ulom Tojog'layevni aytishiga qaraganda, bizani aktyorlar studiyasiga qabul qilayotganda, ekzamen topshirayotganimizda imtihon sinovdan o'tayotganimizda sizni ko'rganu o'sha yerda sinovda dov javob berib o'tganingizni ko'rib sizni Zuhraga o'zi tasdiqlagan dedi. G'ulom aka menga ham yetgan, Gulzapamga ham yetgan ekanlar. Siz ko'ningiz to'q bo'lsin, siz Zuhra bo'ldingiz. Tohir turibdi yonlarida. Zuhra, Gulzapam. Gulzapam kichkina bir kinoya bilan, hazil mutoyiba bilan, lekin Tohirga qaramasdan mana bu
kum saatini Xorazm malikasi Mohim Banu menga emas, otamga emas, sizga yubordi. Deb sekin shunday qaraydi. Buttigi bizga qarab gapirayotgandan bu yoqqa qarab uni nigohida mutlaqo o'zgarib ketadi. Bunday qarasa jiddiy turibdi Tohir. Jiddiy buni turganiga qarab nimadir haqida fikrlagandan bu xavotir olib Gulzoba ya'ni Zuhra voy mana gapim bularga ta'sir etyapti, haqiqatda soat og'isi kelyapti degan fikr keladi. O'shada o'sha holatni beradi. Keyin u shartda to'nining ichidagi etagiga bekitgan kamon o'qni ko'rsatadi. Qo'liga oladi. Zuhra hayot ziddiyatlaridan xoli bir holda bolaga o'zimiz o'tdi. Vaholanki hayot ziddiyatlari bunaqa ekan, mana men bu kamon o'qi odamning yuragiga borib tekkan. Sandiqchilar mahallasida bu kamonni kim otganini menga aytishadi deydi. Qarang endi mana o'shada ikkita holat to'qnashadi. U lirik psixologik holatda kinoya bilan yarim hazil bilan gapiryapti. Bu jiddiy gapni gapirib, uni qumonlari mutlaqo ortishi ekanligini o'shada isbot qilyapti. Ikkalovi ham qoyil qilishgan. G'omaka ham juda holatga kirgan o'shada. Juda ham holatga kirgan. Qanday qilib bu holatga kirdi? Qala qilib bunday murakkab obrazni o'ynadi. Oskar, birinchi navbatda albatta bu rejissyorga bog'liq, birasilar. Rejissyor o'zini aktyorini holatga, Zuhrani, Ofeliyani, Dezdemonani holatiga olib kira olishi kerak. Aktyorni o'zi albatta ishlash kerak, o'zi ustida va Dezdemonani tasavvur etib o'shani butun ruhiy kechinmalarini berish yo'llarini izlash kerak albatta. Bu o'zini ustida ishlash, rol ustida ishlash bilan kelon orasida katta farq bor. Lekin rejissyor bo'lsa katta omil bo'ladi. Uni ko'rsatmasi boshqasi. Endi uni qanaqa qilgan edi? Qanaqa qilib uni? Bir marta masalan film davomida quloqim tagiga yulzoban qo'yib yuborgani ham bo'lgan. Bu fakt bu. Masalan menga shaxsan o'shani tepasida bo'lgan Ali Hamrayev rejissyorning onasi Asya Tarasich aytgan. Men o'sha gruppada ishlardim. Hech yig'lamagandan keyin quloqim tagiga qo'yib yuborgan yuzidan, ko'zidan yosh chiqib, yuzi qizarib, boshqa qilganda borib rosa men urushganman o'shga deydi. Ушка мачути такой девчонку красивую такую бьёшь, как ты смеешь, бахса, иди на своё место, деп жойымга отқызып қойган дейди. Лекин кечирасыз, 99% яхши гап мен ҳам алып кирган. Xona vayron bo'lgan haloyiq shahardan bosh olib Sardarmalga ketgan. Qotil nimalay bularni yugot qo'ydi. Kim ekan u? Qora Botir. Qora Botir? Bu qotil nimalay ekan u? Otayiz nimalay? Ey Zuhraxon, bizni 18 yoshga to'lgan muborak kechamiz mash'allar bilan emas, otangiz tomonidan dahshatli qasos alangalari bilan kutib olindi. Otamni qotili otangiz ekan. Ey parvardigor, xon meni boshimga otamni kim solmoqchi? Orqamdan Qora Botirni yuboribdi. Ketaylik dargohdan. Yo'q, aqlimga sig'dirolmayman. Otamdan yana nima qilib so'rayman? Nahotki umrbod baxt qaro bo'lib o'tsam. Yuzapani o'z yetib bergan. Man deydi, aynisi yig'lashim qiyin bo'lardi deydi. Endi man 17 yashar qizman, man hech unaqa g'am g'usam bo'lmagan. Urush qiyinchiliklarini oyimlar bilan birga yengardik. Nimaga men yig'layman? Hech yig'lamasdim dedi. Shunda ko'pincha dabaka pauzadan keyin aytarkanki, Yulduzxon, otangiz hibs qilingan qamoqda qamoq zindon azobini ko'rgan. Keyin qatl etilgan. Agar shu hozir bar hayot bo'lganda, sizni malikani libosida ko'rganda, siz Zuhra rolini o'ynayotganingizni bilganda, masalan, mana shunda asarni bosh qahramon rolini o'ynayotganingizda qanday faxrlanardi? Shu gapni ikki marta aytib berganlardi, ikki marta yig'lab yuborganman deydi. Paytda magnitofon u bilan bo'lmagandi. Kinomexanik
Qayyum Abdurahmonov mexanik bo'lgan paytda kino studiyada budkaga kirarkanda filmni qo'yib qo'yarkan. Film tasvirini bermasaganda butun ovozini chiqazib qo'yarkan. O'shanda dedi men ertadan kechga o'sha ashularni o'rganardim etishi dedi. Lekin soatapani etishiga qaraganda siz aroydimdan boshlayapsiz, men katta ujida mamnaqa qilyapsiz, men o'shan to'g'lashim qiyin bo'ldi deb xafa bo'lib yurardilar. Ularni aktyorlik mahoratlariga va ularni tarixiy ko'rinishlariga yuksak bahoni ular qayta berar edilar. Yulduz Rizayeva kinoda bir qator esda qolarli rollar ijro etgan. Birinchi ijrosi 1945-yilda suratga olingan Tohir va Zuhra filmidagi Zuhra rolidan keyin Nasriddin sarguzashtlarida Zulfiya, Farg'ona qizida Dilbar, Opa singil Rahmonovalarda Komila shular jumlasidan. Uning rollari u qadar ko'p bo'lmasa-da, uning ismi jismiga monand ekranlarga har jihatdan yarashgan surati hamon tomoshabinlar yodida, qalbida saqlanib qolgan. Uchrashuvlarga borganimda ko'p savol berishardi. Tohir o'sha Zuhrani o'ynagan aktrisaga o'ylanganmi, buni oila qurishganmi deb ko'p so'rashardi. Men kelgan tarixni aytib berardim. Yo'q, filmdan keyin g'olam aka o'ylanganlar, baxtli hayot kechirishyapti. Keyin u Tohir Zuhra filmidan oldin ahdi poyman qilib qo'yishganlarini o'zlari qayd etardilar. Chunki men o'zlariga so'raganman-da, g'olam aka Tohirni o'ylayotganingizda, oldingizda 17 yashar chiroyli qiz tursa, sizga Jag'rijon, Dag'rijon deb ketishdan yursa, qalamlarni aytib bersa, bir dedim otmagay tog'ni etsa, nohotki yuragingiz jiz etib, yaxshi ko'rib qolmagansiz, degan gapni berganman. Yo'q, qovoqlarni sovuganlar, og'ir savol berdingiz. Chunki men bu yuragi gaplarni aytmadilar shunda. Menimcha, yo'q, filmda bor uni javobi. Bir yurakka ikkita muhabbat sig'maydi. Men aytmanki, Tohirni javobi kerak emas. Menga G'ulomda Jolayevni Yulduz Rizayevaga munosabati kerak. Eting baribir. Yo'q, qo'ymadingiz dedi. Ha, bilasiz-ku, men filmdan oldin Urkuya bog'nomidan aqti poymon qilgan edim. U to'y qilgan bo'lsa-ku, filmdan keyin degan gaplarni gapirdi. Salom alaykum. Yo'qmanglar. Xalika, bu to'yana vafodoringiz to'yana. Lekin shunday alomat to'yanaki, qo'l balosidan saqlashdi. Qo'l qo'yishdilar. Dünyanı min körmegen cebri cefasız derdi balası kalmadı. Kadal sandığı da sizden cida bölgen idi. Baht sal sandığı da kaybettik. Şimdi ölsem armağanım yok. Olmadı. Tağım körmemezlik. Yok yok. Aynen değil. Aynen değil. Yulduz opa, gap bergan mana shu savolni. Yulduz opa, xabar bo'lmaysizmi, savolim bor deb. Qanaqa bo'lgan o'zi turmushga chiqishingiz? Shunda oldingizda chiroyli yigit tursa, butun o'sha sadoqatini, muhabbatini, eng nozik his-tuyg'ularini sizga bayon ettirgan bo'lsa-da, nohotki sizga yoqmagansa, u to'g'ri aytasiz, ko'pchilik juda qizlar ketidan yurgan uni. U juda mashhur bo'lgan, oy qizlar bitta uchrashishni orzu qilib berishgan degan gap, men o'zim ham uni guvohiman degan. Lekin meni esimga kelmagan dedi. Chunki men u paytda urush qiyinchiligim ham oilani boqish, oyim bilan oilani boqish haqida yurardi. Shunaqamida yurardi u dedi. Bir non yo'q, suv yo'q, juda qiynalgan bizlar. Esimga kelmagan, keyin qanaqa bo'ldi? Keyin turmushga chiqish etsam, Hasanboyga boruvdim, o'zlari oyimman boruvdim deydilar. Lekin boshqalar dugonamman deydi. Menimcha bu yerda shu dugonamman bo'lgan bo'lsa kerak. Shunda borsam bitta yigit olimga, ro'boramga kelib o'tirdi-da, shu qo'lini iyagiga qo'yib, shu tiklab o'tiribdi. Hech boshqaga qaramaydi. Menga chiqib o'tiribdi. Deydi, o'sha deydi, sinchiklab qarashini so'zda ham davom ettirdi, munosabatda ham davom ettirdi-da, oxiri keyin
o'shanga turmushga chiqdim de uchta bara ham Rustam, ham Shahnoza, Xatam, Xatamjon uchta farzand ko'rishdi. Mana hozirna berilar, bittasini otib ularni Yulzabani olishgan. Umrlarini ko'p qismi demak, o'sha dublyaj chexida o'tganidan men sal afslanaman. Birinchi mani o'zi uchrashuvim dublyaj xonasida bo'lgandi. Kino studiyaning 2-chi qavatida kichikroq bir xona bo'lardi. Ekranda tasvir ko'rilardi. O'sha dublyaj bilan shug'ullanadigan odam stol qo'yib olib, kichkina lampochkani qo'yib olib, o'shani yorug'ida yozib, ko'rib, qiyos qilib, o'sha so'zlar qanchalik og'zi ochilib yopilishiga to'g'ri kelishini lablashtirish deyilardi. Mana shu bilan shug'ullanganlarda ular rollar o'ynash kerak edi. Ular dars berib, ijro san'atining sirlarini o'rgatishlari kerak edi. Ayniqsa bizda kino aktyorlar yo'q edi. Men birinchi marta borishimda Yulduz Rizayeva shu yerda ishlaydi deb eshitaman. Qattan topsam bo'ladi. Deb so'raganman. Mana ana xonada o'tiribdilar deyishgan. Do'xonani ochsam, qop-qorong'i, ekranda kichkina tasvir ketyapti. Kichkina jinchiroqday. Yo'g'ida o'sha tanib qoldim-da, zoda. Juba Nabag'ani haqida gaplashmoqchi edim. Men mana tomdan tarajib chiqganday. Endi nozu temadi, endi bu dumanni qorong'ida tanimagan odamlar. Ya, ulardan tutib ketdilar. Bizlar uchrashuvimiz birinchi shunaqa bo'lgan. Keyin chiroqni yoqib, "Qaysizmi?" deb men bilmadim. "Yur kelarsiz, bu uyga kelasiz, bu yerga kelarsiz, olasiz, gapiramiz" deyib, keyin uchrashib gaplashganmiz. O'sha yerda umrlari o'tgan, men achinaman, bu aktrisa faqat dublyaj bilan cheklanmasdan katta-katta rollarni o'ynashga qodir edi. Ha, o'zbek kino san'atida ne-ne yetuk iste'dodlar o'tganki, bugun xotirlayotganimiz Yulduz Rizayeva chin ma'noda shu yo'lda fidokorona ijod qilgan, dastlab o'ziga yarashgan sara rollari bilan, keyinchalik dublyaj sohasidagi ibratli mehnati bilan munosib hissa qo'shgan serqirra ijodkor edi. Shunday ekan, uning haqida aytilajak yaxshi so'zlar, yorqin xotiralar ham bisyor bo'lishi aniq. Bu haqda kelgusi eshitirishimizda so'z yuritamiz. Siz xotira uyg'onsa go'zaldir eshitirishini tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.